Har kuni tili tagiga 2-3 ta donadan mana shu qalampir munchoqdan shimib yurishni odat qilsangiz, nimalar bo'lishini bilasizmi? Birinchi bo'lib 99 foizgacha og'izdagi mikroblarni yo'qib tashlaydi. Tomoq og'rig'ini ham unutib yuborasiz. Yo'tallarga ham juda zo'r yordam bera oladi. Immunitet ko'tariladi, qon aylanishi yaxshilanadi. Bu organizmni ishga tushiradi, hazmni yaxshilaydi, tartibga soladi. Yana ichaklardagi parazitlarga ham qarshi juda kuchli tabiiy vosita hisoblanadi. Yana ko'pchilik qalampir munchoq ozishga ham yordam beradimi deb so'rashmoqda. Yordam beradi. Hazmni tezlashtiradi, yog' erishini tezlashtiradi, qorin dam bo'lishini kamaytiradi. Ishtahani esa nazorat qiladi. Yaqinlaringizga ham ulashib qo'ying, foydali bo'ladi. Har kuni tili tagiga 2-3 ta donadan mana shu qalampir munchoqdan shimib yurishni odat qilsangiz, nimalar bo'lishini bilasizmi? Birinchi bo'lib 99 foizgacha og'izdagi mikroblarni yo'qib tashlaydi. Tomoq og'rig'ini ham unutib yuborasiz. Yo'tallarga ham juda zo'r yordam bera oladi. Immunitet ko'tariladi, qon aylanishi yaxshilanadi. Bu organizmni ishga tushiradi, hazmni yaxshilaydi, tartibga soladi. Yana ichaklardagi parazitlarga ham qarshi juda kuchli tabiiy vosita hisoblanadi. Yana ko'pchilik qalampir munchoq ozishga ham yordam beradimi deb so'rashmoqda. Yordam beradi. Hazmni tezlashtiradi, yog' erishini tezlashtiradi, qorin dam bo'lishini kamaytiradi. Ishtahani esa nazorat qiladi. Yaqinlaringizga ham ulashib qo'ying, foydali bo'ladi.